Bugün 11 mart günü Toshkent shahrining Olmazor tumanida joylashgan Islomobod jome masjidi qayta barpo etilish munosabati bilan o'ziga xos marosim bo'lib o'tdi. O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy Usmonxon Alimov, Toshkent shahar bosh imom xatibi Nuriddin Domla Xoliq Nazarov va bir guruh ulamolar Islomobod jome masjidi poydevoriga tamal toshini qo'yishdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, ushbu masjid o'z bag'riga 8000 namozxonni sig'dira oladi. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Allahu tebareke ve teala'nın dergahıya bir adet hamdü senalarımız, şükranalarımız bulsun ki bizim cennet mekan diyarımızga, güzel yurtumuzga cüda hem uluğ nimetlerini berip koydu. Barça sahalar katarı dini sahamızda hem cüda katta özgârışlar buluyordu. Mana shulardan mana bittasi bugun Islomobod masjidining qurilishi boshlangani va bu g'ishga tayyor bo'lganligiga bu yerda ahli ilmlar, imom domlalarimiz, ustozlar, mahalla ahli barchalarimiz mu'min musulmonlar yig'ilib shu masjidning birinchi g'ishtini qo'yishlikka musharraf bo'ldik. Mana bu masjidni ham hozir juda keng tarzda qilyapmiz. 8000 odam padvali bilan mana masjidning o'zida ibodatlarni, namozlarni o'qiydilar. Toratxonamiz ham shu jamoaga muvofiq toratxona bo'ladi. Ya'ni 150 kishiga mo'ljallangan toratxonani ham qurishni Xudo xolasa mo'ljallab qo'yganmiz. Buni ham boshlaymiz. Masjidlarga tamal toshini, g'ishni qo'ygan mani hisobimda yo'q. Juda ko'p bo'lib ketgan, shuning hisobini ola olmayman. Shu Allohning katta bu sharafi bu. Hisobini ola olmasligimiz ham. Bugun 10 ta qo'ydik, 20 ta qo'ydik deya olmayman. Juda ko'p bo'lib ketgan.